Çengiz Gelengeli ya. Salam aleyküm. Sizler bulan Büyük Buharo kanalının admini Mehmet Gürbek. Aziz abonacılar, bugünkü video roligimiz vasiyeti jentra narxlari bo'ladi. Mana hafta bitib 20 fevral 2022 yilga sizler bulan görüşüp durumuz. Bugün yakşamba günü barcha avtomashinalar syomkasini qilamiz va hafta davomida 2-tadan 3-tadan seriya qilib qo'yib boramiz. O'ylaymizki, videolarimiz sizlarga manzur bo'ladi. Videoni qo'llab-quvvatlash uchun like tugmasi hamda podpisa tugmasini bosishni unutmanglar. Bugun vasiyetli jentra narxlari hamda sotilgan va qaytgan avtomashina narxlaridan videorolik bo'ladi. 2-ta videorolik bo'ladi. Videolarimizni o'tkazmaysizlar degan umiddaman. Qo'llab-quvvatlash uchun like tugmasi hamda podpisa tugmasini bosishni unutmanglar. Bizni musofir yurtlardan yurib ko'rayotgan yurtdoshlarimiz oltin boshlari zamon bo'lsin. Ota-ona oila bag'riga sog'-salomat kelishlik hammalaringizga nasib ro'z aylasin deb qolamiz. Mana Buxoro avtomobil bozorini mana sizlarga bir ko'rsatib o'tay. Mana shunday mashinalar hammasi bor. Hali tong otgani yo'q. Endi xudo xolasa agar tong otsa videoroliklarni boshlaymiz. Qani biz bilan qoling. Videorolikni boshladik unda. Do'stlar, sizlarga videorolikni boshlab oldik. Hafta kuni yakshanba kun sanasi 20 fevral 2022 yil. Ilk avtomashinamiz mana shu oq rangdagi 2021 yilda ishlab chiqarilgan Jentra avtomashinasidan ko'rsatishga boshladik. Avtomashinamizning motor xonalari mana. Konditsioneri bor, rullari gidravlika, bez, 4-chi pakelini metan gazlari bor. Mejigarlari ham bor aka. Mejigar bor, mejigarlari bor. Mana motor xonalarini bir ko'rib o'tamiz. Mana shu Jentra avtomashinamiz. Xo'sh, o'zini zavodskoy diskasiga yumshoq balonlar o'rnatib qo'yilgan. Shuma izolyatsiya bo'lmagan, mana avtomashinamiz luklari bor. Eshiklarimiz knopkada, chixollarni yaxshisidan kiygizib qo'yilgan. Korobka avtomat, e'tibor beramiz. Mana endi olim tashlangan. Mana orqa salonlari. Avtomashinani ko'rishimiz bo'yicha hech qanaqa ortiqcha jihozlari yo'q. Mana shu mana Jentra avtomashinamiz. Metan gaz balon. Zapaskalari tushmagan, damkrat, balon kulisida. Hammasi joy joyida. Aka xarajati yo'q, ha. Shuna olinadi, miniladi, ha. Yumshoq balon, 4-chi pakalini metan, chixol polik, hammasi qilib qo'yilgan. Yurgan nechta buni? Yurgan 14700 ta, yili 2021. Kraskasi sentyabr, ha. 21 sentyabr. Kraskasi toza. Pulini nech bilamiz endi buni, aka? 15800 yo'qmiz. 15800. Savdosi bor. Ha, sal qimmat aytmaymizmi, ha aka? Endi bozor qana 16 yarim deb o'tdi. 21 nima? 22 nima? Ha. 15800 dan tushamizmi, aka? Ha, kesilib. 15 atrofiga bitadimi? Naqd pul bilan kelishsa. Balanroq. 15 dan balanroq, ha? Telefon nomeringizni ayting. 97-lik. 97-lik. 486. 486. 95-95. Mana shu telefon nomerlarga aloqaga chiqasizlar. Aka, sizga tirikchilik emas, dehqonchilik. O'zlarining mashinalari, mana shu kimga ma'qul bo'lsa aloqaga chiqasizlar mana shu telefon nomerlarga. Do'stlar, sizlarga oq rangdagi Lacetti'dan ko'rsatishga davom etamiz. Oq rangdagi Lacetti avtomashinamiz. Avtomashinamizning motor holatlari 1.8 ab dvigatellik motor. Mana 3-chi pakalini metan. ABS'lari bor, rullari gidravlika, mana motor xonalari ham o'rtacha holatda. Xo'sh, 15 diskaga yumshoq balonlar o'rnatib qo'yilgan. Shuna izolyatsiya bo'lgan ekan avtomashinamiz. Eshiklar knopka, chixollar kiygizilgan, korobka mexanika 2-chi pozitsiyadan, xo'sh, Captiva nima endi mali, mana rullari o'rnatib qo'yilgan. Mana shu mana Lacetti avtomashinamiz. Metan gaz balon, mana pastga hech nima yo'q, zapaska ham yo'q, damkrat, balon kulishlar ham yo'q. Mana shu Lacetti avtomashinamiz. Aka,
Kuş. Yok, yıl 2022. Yürü, eve 2012 yürüyen ne işte? 11 yıl. 11 mi? Ha, 1.5 kilo. Yürüyeni 150 mi ya? Kraskası kanay? Bir tane arka kril, bir tane oldun kril. Arka kril ve oldun kril de kraskası bor. Kuş. Pulu ne iş biliyorsunuz bunu? 6800. 6800 dolar kamı bora. Geliştir veriyoruz mu? 6300-6200 ile bitirdim. Nakit pulga? 6.5 mi? Yürüyeniz. Telefon numarı zaten. 99. 99'lik? 677. 41. 48. Mana shu telefon nomerlarga aloqaga chiqasizlar, kimga ma'qul bo'lsa. Lacetti avtomashina bu. Mana izoh ulashlar sizlarga. 2014-yilda ishlab chiqarilgan Oqrayndagi Gentra avtomashinasidan ko'rsatib o'tamiz. Buxoro avtomobil bozoridan 2014-yilda so'raganlar bo'lsa. Avtomashinamiz motori mana ishlab turibdi. Yoqilg'isi benzinda, konditsioner, rullar gidravlika, ABS. Ortiqcha jihozlari qo'yilmagan, metani yo'q. Yürgen hem kan bize gerek ha? Şu mana diskas euro yumuşak balonla örnatıp koyulgan. Şuna izolatsiya bo'lmagan. Eşiklerimiz knopkada. Çıxol kigizilmagan. Linoleum taşlanmagan. Mana avtomashinamiz. Yürgeni mana. Yürgeni kim gel ki örnatken bese. 48743 kilometre yürgen. Mana shu Gentra avtomashinamiz. Zapaskalar tushgan, damkrat, balon kulishlari bor. Buna orqa yuk xonasi. Yangiday turibdi. Mana shu mana Gentra avtomashinamiz. Hozir egalardan ma'lumotini olamiz. Aka yili 14. Yili 14 yurgani 48 mingda ekan. Kraskasi qanday? Kraskasi polni suradmi? Pulini nech pul deyapsiz? 9000 dollar savdosi bor, ha? O'tib beramiz. Ha. Ozroq kelishamiz. Bu avtokredit bo'lmaydi, aka? Bo'lmaydi, naqdga. Telefon nomeringiz ayting. 93 623 1001. Mana shu telefon nomerlarga aloqaga chiqasizlar, kimga ma'qul bo'lsa. Gentra avtomashinamiz. Sizlarga Oqrayndagi Lacetti'dan ko'rsatishga davom etamiz. Buxoro avtomobil bozoridan Lacetti avtomashinamiz. Birinchi pozitsiyadan ekan. Mana avtomashinamizning motor holatlari, konditsioneri bor, rullar gidravlika, ABS, 3-chi pokoleniya mana, metanlari bor. Avtomashinamizning motor holatlari o'rtacha holatda. Diskasi Euro diska, yumshoq balonlar o'rnatib qo'yilgan. Shuni izolatsiya bo'lmagan. Eşiklerimiz knopkada, çıxolla kigizilgan, eşinin olum taşlanmagan, karobka mexanika pozitsiyasi birinchi pozitsiyadan. Agarda bitta o'tib ketaylik. Mana shu Lacetti avtomashinamiz. Mana metan gaz zapaskasi tushgan ekan mana. Zapaskasi tushgan ekan. Mana bu yerga qittigina miyatchasi bor ekan. Avtomashinamiz mana to'liq ko'rinishi. Hozir egalardan ma'lumotini olamiz. Aka keling qani. Yili 2010 dediniz. Yurgani nechta? 189. Yurgani 189 mingta. Kraskasi? Zangla. Zang ko'targan joylar olingan, ha? Pulini nech bilyapmiz? 8200. 8200 kami bor, ha? Kelishtirib beramizmi? 7 laga bitadimi? Bitadi, ha, xudo xolasa. Telefon nomeringiz ayting. 99. 99lik. 380. 58 58. Mana shu telefon nomerlarga aloqaga chiqasiz. Mashina o'zingiz nomingizga egalaridan avtomashina mana. Kimga ma'qul bo'lsa, mana shu Lacetti avtomashinamiz. Aziz obunachilar, sizlarga Oqrayndagi Gentra'dan ko'rsatishga davom etaman. Xo'sh, avtomat karobka 3-chi pozitsiyadan avtomashinamiz. Gentra avtomashinasi. Konditsioner bor, rullar gidravlika, ABS,
4-inchi pakalina metan gazi bor, motor holatlari ham mana idealni holatda avtomashinamizni. O'zini radnoy sakadiskasiga yumshoq balonlar o'rnatib qo'yilgan, balon holatlari ham idealni holatda. Shu izolyatsiya bo'lmagan, mana luklari bor, eshiklarimiz knopka, mana berlari akvaprintlar, o'zini zavodskoy. Chixol kiygizilmagan, korobka, mexanik avtomat, mana avtomashinamizni. Salonlari. Avtomashinamizning ichki salonlari mana shu mana oq rangdagi Gentra avtomashinamiz nomeri ham auksion nomeri ekanlar. Zapasga tushgan damkrat balon kuchlar. Nomer generalni beramizmi aka? Nomer generalni beramizmi? 201 akanda. Bilgan odam biladi-da buni. Kraskasi qanday? Kraskasi polnistu radnoy. Yurgan nechta? 64. Yurgan 64 mingta. Yili 2000 17. Ha. Pulni nech pulda olsam buni aka? 12.5. Savdosi bor ha? Kelishtirib beramiz. 12 atrofa bitib qoladimi aka? Naqd pul bilan 12 atrofa bitadimi? Nasib bitadi. Telefon nomeringizni ayting. 90lik 503 87. Mana shu telefon nomerlarga aloqaga chiqasizlar, kimga ma'qul bo'lsa. Gentra avtomashinamiz. Mana aziz obrachlar, sizlarga oq rangdagi Lacetti avtomashinasidan ko'rsatishga davom etamiz. Oq rangdagi Lacetti avtomashinamiz Buxoro avtomobil bozoridan. Xo'sh, rullari gidravlika, ABS, konditsioner, 3-chi pokolena propan gazi bor. 3mi 4mi propan? 4, ha? 4-chi pokolena propan gazi bor ekan. O'zining diskasiga yumshoq balonlar o'rnatib qo'yilgan. Shuma izolyatsiya bo'lmagan. Eshiklarimiz knopkada, chixollar kiygizilgan, enolimlar tashlab qo'yilgan. Pozitsiyasi birinchi pozitsiyadan. Mana shu mana Lacetti avtomashinamiz. Mana shu Lacetti avtomashinamiz. Zapaskalar qo'shib beramizmi aka? Zapaskalarni qo'shib beramizmi? Top beramiz. Ha. Zapaskasi topib beriladi. 4-chi pokolena propan degan avtomashina, hozir egalaridan ma'lumotini olamiz. Aka, buning kraskasi qayerlariga? Nech foiz? 30%. 30%ga yaqin kraskasi bor. Yili 2000 11. Yurgan nechta? 197. Yurgani 197 000 ta. Pulni nech pulda olsak, aka? 6.5 ming dollar savdosi bor. Kelishtirib beriladi. Ha. Telefon nomeringizni ayting. 91lik. 401 1145. O'zingiz mashinangiz ham o'zingiz nomingizga. Tirikchilik emas. Egalaridan avtomashina mana. Aziz obunachilar, sizlarga 2015 yilda ishlab chiqarilgan Gentra'dan ko'rsatib o'tamiz. Egalaridan Gentra avtomashinamiz. Mana motor holatlari. Konditsioneri bor, rullari gidravlika, economizer, ABS, yoqilg'isi benzinda ekan avtomashinamizni. Xo'sh, sakadiskalar o'rnatib qo'yilgan, razmeri 205x65, R15 razmerdagi, yumshoq yangi balonlar ham qo'yilgan. Podyomi balanda, shuma izolyatsiya bo'lmagan ekan qora Gentra'miz. Eshiklarimiz knopka, chixol kiygizilgan, koja salon, xo'sh, ninolim tashlangan. Captiva rul o'rnatib qo'yilgan avtomashinamizga, mana ichki salonlar. Qora Gentra'dan so'raganlar bo'lsa agar, bemalol aloqaga chiqishlariz mumkin. Mana qora rangdagi Gentra avtomashinamiz. Ha. Zapaskasi tushgan ekan, damkrat, balon kuchlar bor. Aka, sizga o'zingiz nomingizgami shuna? Ha. Mana shu qora rangdagi Gentra avtomashinasi. Kraskasi qanday buni aka? Orqa kirilosida kraskasi bor. Yurgan nechta? Yurgani 170 mingta. Xo'sh. Yili 2015, ha? Pulni nech bilamiz buni? 9200 kami bor, ha? Kelishtirib beramiz. Ha.
Telefon numarınızı ayting. 93. 93'lik 687. 87 86. Mana shu telefon nomerlarga aloqaga chiqasizlar, kimga ma'qul bo'lsa, qora rangdagi Gentra avtomashinamiz. Buxoro avtomobil bozoridan. Ukrainadagi Lacetti avtomashinasini ko'rsatishga davom etamiz. Buxoro avtomobil bozoridan Ukrainadagi Lacetti avtomashinamiz. Xo'sh, konditsionerimiz bor avtomashinamizga. Abeyslar bor. 3-chi pokolena metani bor. Mana motor holatlari, rullar gidravlika ideal holatda ekan motor holati. Xo'sh, paysasi 2 mi aka? Mana saka diskalar qo'yilgan, balonlari yangi ekan. Shuma izolyatsiya bo'lmagan. Muzikachasini o'chiramiz. Muzikachasini o'chiramiz. Eshiklarimiz knopka birinchi pozitsiya ekan aka. Pozitsiyasi 1. Chixonlar kiygizilmagan, nilon tashlanmagan. Korobkasi mexanika. Mana shu Lacetti avtomashinamiz. Mana shu mana Lacetti avtomashinamiz. Metan gazlari bor. Zapaskalar tushgan, damkratlar bor. Orqa yuk xonasi ham yomon holatda emas. Ha, qo'ying. Ha, ko'tarib qo'yaman deysizmi? Ha. Mana bu yon tomondan ko'rinish avtomashinamizda. Avtomashina mana. Ideal holatda ekan. Hozir egalaridan ma'lumotini olamiz. Aka, yurgan nechta buni? 141 ta. Yurgani 141 mingta. Kraskasichi? Kraskasi toza. Yurgani o'ziniki? O'ziniki. Pulni nech pul deymiz endi buni? 8000 bir nima aytamiz. 8000 dollar. Bir nima aytib beriladi, ha? Bir 300 aytamizmi, 400? Yo, bir 20ga 100 aytamiz. Deb o'taylik aka, Bek Buxorodan deysa agar. 200 aytamiz. 200 aytamiz, ha? Yana o'tamiz naqd pul bilan kelishsa. Telefon nomeringizni ayting. 99lik 073 5075. Mana shu telefon nomerlarga aloqaga chiqasizlar, kimga ma'qul bo'lsa, Lacetti avtomashinamiz. Aziz obunachilar, sizlarga Ukrainadagi Gentra'dan ko'rsatib o'tamiz. 2016-yilda ishlab chiqarilgan Gentra'dan so'raganlar diqqatiga. Ukrainadagi Gentra avtomashinamiz. Mana motori ishlab turibdi. Ekonomizer rullar gidravlika, ABS yo'q ekan. 3-chi pokolena metan. Konditsioner bor ekan. Aka, bu firma otiga ekan. O'zimizda chiqarib beramiz. Chiqarib beriladi. Diskasi euro, balonlari yangi ekan. Shuma izolyatsiya bo'lmagan avtomashinamiz. Eshiklarimiz knopka, chixonlar kiygizilgan, linolim tashlangan. Yurgani buni ko'rinmayapti. Mana shu shu avtomashinamiz, mana oq rangdagi metan gaz balon, zapaskalar tushgan, orqa yukxonasi ham normal ekan. Daiwa brendida avtomashina, Gentra oq rangdagisi. Kraskasi qanday buni aka? Kraskasi yo'q. Kraskasi yo'q, ha? Yurgani nechta dedingiz? 118. Yurgani 118 mingta, yili 2016. Pulu nech pul deyapsiz endi buni? 10.5 so'ralyapti, savdosi bor ekan. 9600, 9700 lar bitib qoladi, naqd pul bilan kelsangiz. Ko'ramiz, ha. Telefon nomeringizni ayting. 91lik. 412-0949. Mana shu telefon nomerlarga aloqaga chiqasizlar. Nomeri masalasi bo'yicha umuman problema bo'lmaydi. Bir kunga qilib beraman. Bir kunga mana oformlanasi bitadi deyaptilar. Bemalol aloqaga chiqishlaringiz mumkin. Oqrangdagi Gentra 2016-yilda ishlab chiqarilgan. Mana aziz obunachilar, sizlarga GSV rangdagi Lacetti avtomashinasidan ko'rsatishga davom etamiz. GSV Lacetti avtomashinamiz. Motor xonalari mana ajoyib holatda ekan. Konditsioner bor. 3-chi pokolena metani bor. ABS, rollari gidravlika. Motor xonalari mana ajoyib holatda. Xo'sh, video registratorlari ham bor ekan. Xo'sh, saka diskga yumshoq balonlar o'rnatib qo'yilgan. Aka, video registratorlar bilan beraveramizmi egasiga? Hammasi bilan beramiz. Mejigari ham bor. Shunga ham bo'lganmi deyman aka, bir silov, ikki silov. Polni shunga, eshiklar knopka. Chixonlar yaxshisidan kiygizilgan, ninolim tashlangan. Xo'sh, mana avtomashinamizni ichki salonlari.
İçki salonlara gelirken gap yok ikan. Tan oluş gerek. Bana şu bana Lasetti GC rangdaki metan gaz balon. Zavatski zapaski diskaları düşken egen bir matta 2 matta dam krat balon kulüçle bana. Bana şu bana Lasetti avtomaşinamız. Oş yili neçi bu naka? Yili 2011 yürgen neçte? 150 bin ta. Kraskalar şey? Kraska sırat mı? Kulo neç biliyoruz? 8 yarım. Kamu bora. Öte bir yerledim. Ha. Telefon numarı zaten. 91'lik 245 77 77 mana shu telefon nomerlarga aloqaga chiqasizlar kimga ma'qul bo'lsa Lasetti avtomashinamiz Buxoro avtomobil bozorida. Aziz obunachilar sizlarga 2014-yilda ishlab chiqarilgan GC rangdagi Gentra avtomashinasidan ko'rsatib o'tamiz Buxoro avtomobil bozoridan. Avtomashinamizda mana motor holatlari, konditsioneri bor, rullar gidravlika, ABS, 4-inchi pokoleniya metan gazi bor. Mana avtomashinamizda motori ishlab turibdi. Motorları işlep durdu. Diskası euro yumuşak balonla örnatıp koyulken. Şuma izolatsiya bo'lmagan. Eşiklerimiz knopkada. Çıxol kiygizilgen. Şimdi nolun taşlangan. Yürgen yolu 122 bin kilometr bana. Çünkü salonlar avtomaşinamız da. Bana şu bana. Gentra avtomaşinamız. Metan gaz balon. Ana. Damkrat balon kuluçları bu. Ayıkona sen yaman emas. İdeal bir holatda. Mana şu mana. Gentra. Hazır egalardan ma'lumotini olamiz. Aka yili 2014 yurgani 122 000 ta ekan. Kraskasi qanday? Pasajir tomon krilosda petnosi bor. Puli nech bilyapmiz aka? 9000 dollar savdosi bor, ha? 8.5 atrofiga bitib qoladimi? Sal balandroqmi? 8700. 8700. Naqd pul bilan kelishsa yana bir 100 o'tib bering. Bizning kanal nomidan kelishsa aka. Telefon nomeringiz ayting. 99. 99lik. 092. 97. 79. Mana telefon nomerlarga aloqaga chiqasizlar kimga ma'qul bo'lsa, Gentra avtomashinamiz. Aziz obunachilar, sizlarga Oqrangdagi Lasetti avtomashinasidan ko'rsatishga davom etamiz. Shu marafetlari qilib qo'yilgan. Pozitsiyasi 2 mi aka? 2-chi pozitsiyadan. 1.8 ob'yom dvigatellik motor, konditsioner, rullar gidravlika, ABS, signalizatsiyasi bor. 3-chi pokoleniya metan gazlari bor avtomashinamizni. Pozitsiyasi 2-chi pozitsiyadan saka diskalar o'rnatib qo'yilgan. Razmeri necha? 15 16 mi? 16-inch razmerdagi saka diskalar o'rnatib qo'yilgan. Shuma izolyatsiya bo'lgan. Eshiklar knopka mana bu yerlar mana 5V qilib obshvat qilib qo'yilgan. Chiqol ham 5V salon. Yurgani 141 000 ta. Korobka mexanika pozitsiyasi 2-chi pozitsiyadan. Mana. Lekin mehr bergan ekan ha. Mehr berib qo'ygan ekansiz. Qani? Mana. 5V salon bo'lganda bu aka. Faralar mers stoplar qo'yilgan. Yubkalargacha yonar ekan ha aka. Yonmasa o'ltirsangiz. Metan gaz balon. Zapaska bor. Tushgan damkrat balon kulish. Avtomashinani kamchiligi yo'q. Kraskasi qanday buning aka? Kalenka bilan oldin kirel. Kalenkasi bilan oldin krelosda kraskasi bor. Yili nechi buni? Yili 2010. Yurgani 141 000 ta. Puli nechi bildingiz? 8000 dollar savdosi bor, ha? O'tib beramiz. 300 deb beramiz. 500 ga yaqin o'tmaymizmi? O'tamiz. Naq siz bunday deb kelsangiz, ha, Bek Buxoro kanalidan desa 500 ham o'tamiz, ha?
Telefon numarası ayeti. 93'lik 473 50 02. Mana shu telefon numarlarga aloqaga chiqasizlar kimga maqul bo'lsa. Lasetta avtomashina.